Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Aktrisa Feruza Sobitova Chotki TV YouTube kanaliga bergan intervyusida dadasi bilan bog'liq xotiralari, turmush o'rtog'i, nima sababdan ajrashgani va san'atni tark etish haqida gapirib o'tdi. Otam 2009-yilda olamdan o'tgan. O'qishga topshirishimdan oldin menga qizim ketma qol deb aytgan. Men esa ota, menga bir imkoniyat bering, topshiraman, kelaman. Agar kira olmasam turmushga berasiz deganman. Otam boshida menga qattiq qo'llik qilgan. Ruhan ta'sir ko'rsatdi. Men esa xafa bo'lib gaplashmay yurdim. O'qishdan qaytganimda pul ham oziq-ovqat ham bermasdi. Onamga ham berma deb aytgan. U payt yosh bo'lganman. Otam meni yaxshi ko'rmas ekan deb o'ylaganman. Hozir o'ylayman, balki o'sha payt qiynalsa qaytib keladi deb o'ylagan bo'lsa kerak. O'sha payt otam bilan gaplashmay qo'yganman. Fe'l-atvorim juda yomon. Xafa bo'lsam gaplashmayman. Keyin otam kechirim so'ragan. Ajrashayotgan vaqtim ham iltimos ajrashma degan. Men esa yo'q, ota men yashay olmayman. Bu mening hayotim. Siz mening hayotimga aralashmang. Turmush qurishimni istadingiz, mana qurdim. U inson meni xohlamayotgan bo'lsa qanday qilib yashayman? O'zimni past pog'onada his qilishni istamayman deb aytganman. Turmush o'rtog'im biznes sohasida faoliyat yuritgan yaxshi inson edi. İkita begona inson turmush qurib oila bo'ladi. İkita insonning qancha minus va qancha plus tomonlari fe'l-atvori bor. Bu tabiiy holat. Shuning uchun farzandlarimizni shunaqa tarbiya qilishimiz kerakki, qizlarimizga sabr, yigitlarimizga ham sabr, ayollarga bo'lgan hurmat bo'lish kerak. Biz balki fe'l-atvori jihatdan bir-birimizga to'g'ri kelmagandirmiz. Ko'p oilalarning buzilishiga ayol kishi sababchi bo'ladi. Ayol kishining yelkasiga ko'p narsa yuklanadi. Ona bo'lish, uy bekasi bo'lish katta vazifa aslida. Buning ustiga ayol kishi ishlashi ham kerak. Bu juda qiyin. O'sha paytda bir-birimizni tushunmadikmi yoki men uni tushunmadimmi? Ko'p narsalarga yordam ber deb talab qildim. Hozir bunga pushaymon qilishning foydasi yo'q. Taqdirni qabul qilib yashash kerak. Lekin ajrashishimga kasbim sababchi bo'lgan deb bilaman, deydi aktrisa. San'atdan sekin-sekin voz kechmoqchiman. Endi farzandim uchun yashamoqchiman. Kinoda sifat, professionallar qolmadi. Borayotganimda professionallar bormi deb so'rayman. Ha deyishadi. Borganimda bir ikkita professional insonlar bo'ladi. Qolgani notanishi. Dorixonachi deysizmi, kosmetolog deysizmi? Kinoda siz bilan birga rol o'ynab yuribdi. Daraja tushib ketdi. Sifatsiz narsalarda hattoki pul uchun ham o'ynagim kelmayapti. Undan ko'ra boshqa joyda ishlab pul topaman, deydi aktrisa. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.